Barchaga har doimgi dega assalomu alaykum do'stlar. Bu fikr va tahlil kanali sizlar bilan esa Jaloli. Bilasizmi, men bu serialni birinchi bor ko'rganimda bu o'zi qanaqa serial deb o'ylagandim. Ammo keyinchalik ko'rishda davom etib, bu haqiqiy shedevr ekan degandim. Keyinchalik ikkinchi fasl chiqdi, men uni ham tomosha qildim va bu serial haqida rolik qilmasam bo'lmaydi degan xulosaga keldim. Ammo u paytlarda ovoz berishlar bo'lardi. Bu rolikni ko'rishni ko'pchilik istashmadi va hozir ham bu video prosmotr olishga birozgina shubham bor. Ammo 3-chi faslni ko'rganimdan so'ng men aniq qaror qildim. Endi ham rolik qilmasak bo'lmaydi. Agar siz serialni ko'rmagan bo'lsangiz, unda bu videoni ko'rish-ko'rmaslikni o'zingiz hal qiling. Chunki video rolikda spoilerlar oz bo'lsa ham baribir bo'ladi. Shunday ekan, biror joyga qulayroq joylashib oling do'stlar. Bugun biz Nega yigitlar seriali bunchalik mashhur ekaniga oydinlik kiritishga urinib ko'ramiz. Kichik introdan so'ng albatta. Ha, bilaman, bizda ko'pchilik hali bu serialni tomosha qilmagan bo'lishi mumkin. Chunki o'zbek tilida bu serial deyarli mavjud emas. Endi bir ovozli dublyajni hisobga olmasak albatta. Ammo keling, tan olaylik. Deyarli hech bir inson filmni bir ovozli dublyajda oxirgacha ko'rmaydi. Bu esa butun boshli serial axir. Xullas, Yigitlar seriali Erik Kripke tomonidan Amazon Prime streaming servisi uchun xuddi shunday nomli Garth Ennis va Dark Robertson komikslariga asoslanib suratga olingan serialdir. Serialdagi voqealar super qahramonlar jahon yulduzlari bo'lgan olamda sodir bo'ladi. Bu superlar World International kompaniyasida ishlashadi va u yerda biz biladigan Adolat Ligasining analogi mavjud. Uning nomi Yettilik. Xullas, Semyorka. Bu jamoa esa kompaniyaning elitasi hisoblanadi. Bu serialda agar superlar haqiqiy hayotda bo'lishganida, ular katta ehtimol bilan qanday bo'lishlari ko'rsatib berilgan. Ulardan yumshoq qilib aytganda jabr chekkan yigitlar jamoasining maqsadi esa bu kompaniyaning rasvo ishlarini ochib tashlash va superlarni birma-bir yo'q qilishdir. Serialni ko'rishdan oldin esa bir narsani unutmang. Serial 18 yoshdan kattalar uchun. Bu doim siz tushunadigan ma'noda ham va juda ham shafqatsiz sahnalar borligi uchun ham. Shunday ekan, bu rolikdan so'ng serialni ko'rishga yugurmang. Chunki yuqorida aytilgan narsalarni deb uning asosiy ma'nosini tushunmay qolishingiz mumkin. Endi esa asosiy savolga javob beraylik. Ha, siz aytishingiz mumkin. Nima san, hazillashyapsanmi? Video boshida bu serialni ko'pchilik ko'rmagan deysan, endi so'ni mashhur deyapsan. Biroz ziddiyat emasmi? Birodar, serial O'zbekistonda mashhur emas, ammo u butun dunyoda juda ham mashhur. Men oldin serialning mashhurligiga asosiy sabab bu serialda juda ham ko'p shafqatsiz sahnalar mavjudligi va serial bizga qahramonlar agar hayotda bo'lishganida, ular katta ehtimol bilan biz bilan ishi ham bo'lmasligini ko'rsatib berganida deb o'ylagandim. Ha, bular albatta juda katta pluslar, buni rad etib bo'lmaydi. Ammo serialning mashhurligiga asosiy sabab bular emas ekan. Men buni 3-chi faslni ko'rgach tushunib yetdim. Chunki 2-chi fasldan so'ng endi nima qilisharkan degan savol menda tug'ilgandi va 3-chi faslni kompaniya shunchaki pul ishlash uchun olishmoqda deb o'ylagandim. Ammo men qattiq adashibman. 3-chi fasl eng yuqori darajani qayd etdi. Va aynan shu fasl menga serial nega bunchalik zo'r ekaniga javob topishimga yordam berdi. Men tushunib yetgan eng asosiy narsa shu bo'ldiki, bu serial juda ham mantiqiy syujetga egadir. Sizga spoilerlarni juda ko'p qilishni istamayman. Shuning uchun shunchaki gapimga ishoning. Bu serial syujet borasida shunchaki top darajada. Ayniqsa syujetdagi kutilmagan burilishlar sizni lol qoldiradi. Keyingi men unchalik e'tibor bermagan narsa esa bu aktyorlik mahorati. Anthony Starr shunchaki super. Bu Homelander personajini ijro etgan aktyor. Karl Urban haqida umuman gapirishning ham hojati yo'q. Yana kamiga 3-chi faslda Jensen Ackles'ni askar yigit obrazida ko'rganimdan so'ng, agar kimdir bilmasa, bu aktyor Sverxyestvenniy serialining yulduzi hisoblanadi. Meni reaksiyam xuddi mana bu memdaqa bo'ldi. Qizig'i shundaki, bu serialning ham rejissyori Erik Kripkedir, ya'ni Yigitlar serialini suratga olgan inson. Keyingi asosiy sabab esa bu albatta ko'p qirrali personajlardir. Bu serialda juda ham ko'p personajlar va ularning arkasi mavjud. Yettilikdagi har bir personaj, hattoki eng sirli tungi nuarni ham oxirgi faslda bizga boshqa tomondan yoritib berishdi.
Keling, personajlar qanday ajoyib yozilgan ekanini men eng asosiy 2 personaj misolida ko'rsatib beraman. Billy Butcher va Homelander misolida. Bu 2 personajning biri protagonist, biri esa antagonistdir, ya'ni protagonistga qarshi chiquvchi personaj. Ko'pincha super qahramonlar haqidagi filmda protagonist bu asosiy qahramon. U juda ham haqqoniy va adolatli bo'ladi. Yaqqol misol bu Superman personaji. Antagonist esa bu asosan yovuz personajdir. U haqiqiy ablaq bo'ladi. Shunchaki o'ldiradi, shunchaki hokimlik qilishni istaydi. Endi oddiy qilib aytganda shunday. To'g'ri, bunga qandaydir sabablar ham bo'ladi, ammo ular juda ham kuchsiz sabablardir. Bunga yaqqol misol qilib qizil chanoqni aytsak bo'ladi. Umuman bunday antagonistlarga juda ham ko'p misollar bor. Shunchaki istalgan ertakni oling. Bo'ldi, tamom, unda aniq xuddi shunday antagonist bo'ladi. Bu serialda esa bu ikki personaj o'rtasidagi ximiya haqiqiy shedevrdir. Va ko'pchilik Homelanderni TV shoular tarixidagi eng zo'r yovuz personaj deya ta'kidlashmoqda. Men bunga albatta qo'shilaman. Homelander bu serialdagi eng super personajdir. U sotsiopat yoki psixopat. Endi qaysi termin sizga ko'proq yoqsa, o'shani qo'llashingiz mumkin. Ammo nega u bunday ekanini serial shunchaki top darajada ko'rsatib bergan. Ha, Mayf aytganidek, siz unga achinasiz. Ammo shu bilan birgalikda uni o'ldirib ham qo'ygingiz keladi. Tushunyapsizmi? Bu ikki xislatni jamlash bu juda ham qiyin masala. Homelander esa bu ikki xislatni jamlay olgan. Butcherda ham xuddi shunday, ammo unda biroz teskarisiga ishlaydi. Siz Homelanderni ko'proq o'ldirib qo'yingiz kelsa, Butcherni ko'proq his qilasiz va unga achinasiz. Ammo ba'zi joylarida uni o'ldirib qo'yingiz ham keladi. Chunki u haqiqiy ablaqdek ishlarni amalga oshiradi. Bu ikki qarama-qarshilikning qiziq tomoni ham aynan shunda. Homelander bu maxluq, ammo u inson ham. Ozgina unda insoniylik mavjud. Buni ochiq oydin serialning 3-chi faslida ko'rsatib ham berishdi. U o'sha o'zining ichidagi ozgina insoniyligidan nafratlanadi. Говори, я хочу, чтобы меня любили. Именно. Только вот с любовью у тебя не складывается. Мэдлин, Мэйв, Штормфронт, даже твой сын. Так почему же ты с таким упорством продолжаешь биться об одну и ту же стену? Просто глубоко внутри ты остаешься человеком? Нет. Частично. И эта дрянная, ничтожная и слабая часть тебя все еще жаждет одобрения, любви, зовет мамочку, папочку и просит колыбельную. Butcher esa aksincha, u inson va insoniy hislarga ega, ammo uning ichida maxluq mavjud va u o'sha maxluqqa aylanishdan qo'rqadi. Ammo o'sha maxluqqa aylanganida bu unga zavq bag'ishlaydi. 3-chi faslning 7-chi qismida nega u bunday ekanini ko'rsatilgan sahna mavjud va bu sahnadan so'ng siz unga yanada qiziqishingiz ortadi. Endi tasavvur qiling. Deyarli xuddi shunday personajlar bu serialda juda ham ko'p. Misol uchun Hiyui, Fransuz va Kimiko, Starlight, Poyezd A, Glubina, Tungi Noir, MM va hokazo. Ularni har biri juda Homelander va Butcher darajasida yozilmagan bo'lsa-da, ammo juda ham yaxshi darajada yozilgan va siz ularni har birini his qila olasiz. Ha, aynan shuning uchun bu serial tarixdagi eng zo'r seriallar qatoriga kiradi. Yana bularga plus sifatida yuqorida ta'kidlab o'tganlarimizni ham qo'shsak, bu deyarli ideal serialga aylanadi. Keling endi, unga doimgidek baho beramiz. Sujet bu serialning eng asosiy pluslaridan biridir. Shuning uchun bu borada ortiqcha gapirib o'tirmayman, 9 ball. Personajlar ochib berilishi. Serialga bu punktda 10 ball bergan bo'lardim. Yo'q, bu safar balki meni obyektiv bo'lmayapti deb ayblarsizlar, ammo baribir bu serialga men personajlar ochib berilishi punktida 10 ball beraman, ayniqsa 3-chi fasldan so'ng. Voqea sodir bo'layotgan olamning ochib berilishi. Ha, bu borada serialda biroz muammolar bor, chunki serialning juda ko'p qismi bir xil tondagi lokatsiyalarda o'tadi. Ammo ba'zi joylardagi atmosfera uchun bu punktda 8 ball beramiz. Qaysi joylari ekanini kommentariyada yozib qoldiring. Dialoglar. O, qarang, shu haqida gapirish esimdan ham chiqdi. Bu serialdagi dialoglar juda ham yuqori darajada. Keling, bunga spot sifatida quyidagi sahnani keltirib o'tamiz. Вот что я тебе скажу, Уильям. Мэр — это ебучий сортир. Ни на кого нельзя рассчитывать, кроме себя. И ты либо тонешь, либо выплываешь. В случае с Ленни, он решил утонуть. Ах ты, уебок, не произноси его имя. Да я, блядь, любил Ленни.
Но он не такой жестокий, как ты. Поэтому ты еще жив, а он мертв, ясно? Да ты нас обоих колотил до потери пульса, забыл? Может, я был слишком строгим. Зато ты мужик. Ну, съеби! Ты чего-нибудь боишься? Нет! Ты самый сильный пиздюк, правильно? Да. В 100 раз круче, чем я. Можешь не благодарить, говнюк. Shunday ekan bu punktda past ball qo'yib bo'lmaydi, 8.5 ball. Texnik tomonlama, serial juda ham top darajada suratga olingan. Buni filmni ko'rgan insonlar yaxshi bilishadi. Chumoli odam Thanosni qanday o'ldirishi mumkinligi haqidagi teoriya esingizdami? Xuddi o'sha teoriya bu serialda undan ham absurd holatda amalga oshirilgan. Xullas, tushundingiz, batafsil to'xtalib o'tilmayman. Texnik tomonlama film juda ham top darajada, 8.5 ball. Aktyorlik mahorati, bu borada ham gap so'z bo'lishi mumkin emas, 9 ball. Endi esa o'rtachasini hisoblaymiz, bu 8.8 ball. Sizni bilmadimu, bu men uchun juda ham yuqori natija. Xulosa qilib shuni aytishim mumkinki, agar siz 18 yoshdan katta bo'lsangiz va ham qiziqarli, ham ma'noli, ham tasavvur qilib bo'lmaydigan sahnalar mavjud bo'lgan serialni ko'rishni istasangiz, unda bu serialni albatta tomosha qilishingiz kerak. Chunki bu yaqinda aniq etalonga aylanadi. Yigitlar, bu tarixdagi eng zo'r seriallardan biridir. Bu aniq fakt. Shunday ekan, o'zini kinoman deb hisoblaydigan inson bu serialni ko'rishi shart. Men ham ko'rishim shart bo'lgan juda ko'p filmlar va seriallar mavjud. Ularni ko'rib bo'lgach, albatta ular haqida videorolik chiqaramiz. Agar videorolik sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang. Ikkinchi tarjima kanalimizga va Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Barcha xabarlar video ostida va belgilangan kommentariyada bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, sog' va salomat bo'ling.